qadrli hamkasblar, matbuot anjumanimiz ikkinchi qismini boshlaymiz. Rusul aka, bugungi g'alabalar bilan rahmat. Tabrik uchun mana barchani tabriklayman. O'yin biz birinchi golimiz o'ylaymanki, raqibni rejasini ta'sir qildi bu narsa. Bu juda ham muhim tezkor gol urish. Umuman olganda bugungi o'yinda yigitlarimiz savqon harakat qildi, barcha jihatlarda e'tiborli bo'ldi. O'yinni ham hisobda ham nazoratda ushlab turdi. Faqat bugungi o'yindan xafa qiladigan bir tarafi, biz ikkinchi o'yindirki uyda qizil kartochka olyapmiz. Bu albatta biz kutilmagan narsa bo'ldi. O'rtada ozgina tanaffus bo'ladi, bundan unumli foydalanamiz. O'yinchilarimiz bor, keyingi o'yinlarga tayyorgarlik ko'ramiz. Marhamat, savollar. Yo, birinchi navbahor. Birinchi navbahor, keyin Quvaytda bo'lamiz. 14, 18, keyin 23 mi, 25 mi, video. Savolga keladigan bo'lsak, agar kuzatganmiz, sizdan taklif bo'lgansiz, tanaffus vaqtida jamoa ozgina o'yinni yo'qotib qo'yadigan holatni kuzatganda, mana shu tanaffus vaqtida motivatsiya bermoqchisiz. Bu narsa bo'lardi, lekin bunga hozirgi paytda e'tibor qaratyapmiz. Chunki o'sha mashg'ulotlar jarayoniga bu narsa takrorlanmasligi uchun ba'zi bir narsalarni o'zgartirdik. O'sha uchun balki mana bundan oldingi o'sha tanaffusdan biz yaxshi chiqdik, holatimiz ancha yaxshi qoldi futbolchilarimizni. Bundan keyin ham shunga e'tibor qaratamiz, chunki oldin bu narsaga e'tibor bermasdik, lekin hozir o'zimiz endi bu ichki sirimiz, o'shanga e'tibor qaratyapmiz. O'ylaymanki, keyingi tanaffusdan keyin ham keyingi o'yinlarda jamoamizni harakat qilamiz mana shu holatga olib kelishga. Chunki hozir har bir yigitlarimiz o'yinga shay, ularni o'sha jismoniy holati yaxshi holatda. Buni o'yinda ham o'zlaring ko'ryapsizlar, yigitlarimiz ancha erkin, yengil harakat qilyapti, jismonan hech bir jamoaga yutqizayotgani yo'q. O'sha uchun bunga e'tiborliroq bo'lamiz. Bu juda muhim narsa, chunki hali mavsum davom etyapti, o'yinlarimiz bor, har bir o'yinga jiddiy yondashishimiz kerak bo'ladi. Hozir bu tadbirimiz juda ajoyib bo'ldi. Mana shu ssenariyni boshqa komandalar bilan ham tashkil qilsak, tezkor gol urib, keyingi kontrolni ko'proq ushlasa bo'lsak, qulay bo'lmaydimi? Siyatanga endi har doim ham bunday bo'lavermaydi, chunki ba'zida raqiblar juda e'tiborliroq bo'lganda gol urishingiz juda ham qiynalib ketasiz. O'sha uchun ba'zida asabiylashasiz, shoshilasiz. Bu narsani qanchalik ta'kidlamaylik yigitlarga, ba'zi o'yin davomida bu narsa kuzatiladi. Lekin bugungi o'yinda o'sha tezkor golimiz raqibni ancha rejalarini buzdi. Biz uchun yengilroq bo'ldi. Bu narsa endi har o'yinda bo'lavermaydi-yu, lekin asosiy yigitlar o'sha ruhan bu narsaga tayyor turish kerak. Ba'zida rejangiz amalga oshadi, ba'zida amalga oshmasligi mumkin. Faqat unda shoshilishimiz kerak emas. O'sha maqsadimiz o'yindagi maqsadimizga o'sha sovuqqon yondashib borishimiz kerak bo'ladi. Ba'zida uchrab turadi, shoshilganimizda yoki asabiylashganimizda o'yinlarimiz chiqmaydi. Shoshilish, xatolar ko'p bo'ladi. O'sha uchun yigitlarga bu tarafdan ko'p o'g'itlar berib turibmiz. Birinchi bo'limdagi harakatlari Bobur juda ajoyib bo'ldi. Hamma narsani to'g'ri bajarib turdi. O'sha golni vaziyatda ham deyarli u yaratib berdi. Zafar ikkalasi Ligoriga yaxshi uzatdi. Bu jamoa uchun juda foydali bo'ldi.
O'sha uchun Boburga o'sha pozitsiyada o'ynashini i nimalarga e'tibor qilishini ta'kidlagan edik. Menimcha bajara oldi deb ayta olaman. Lekin u asosan hujumchi, o'zi ham aytadi, hujumda o'zimni yaxshi qulay his qilaman deb. Lekin ba'zi bir o'yinlarda kerakli kimdir kerakli joyga o'yna berish kerak bo'lsa, buni talab qilamiz. O'zlaringda bo'lsa, Akmaldan birinchi davrada necha marta markaziy himoyachi bo'lib o'ynashni iltimos qildik, talab qildik. Ko'rsatmalar berdik, to'g'ri bajardi. O'sha uchun ba'zida futbolchilarga aytamiz universal bo'lishini. Bu juda ham muhim narsada. O'sha uchun ikkita pozitsiyalarni almashtirsangiz, o'sha siz kutgan, talab qilgan narsani bajarib bersa bu yaxshi. Lekin bu yil qanaqadir ehtiyotkor hisobga o'ynaganday tuyulyapti, hammani ta'kidlayapti. Man demoqchi bo'lganim, Osiyo Chempionlar Ligasi boshlandi. O'shanda boshqacha narsa qilib ko'ramiz chempionatga ko'ra. Ikki sonli pasiva qachon? Har doim meni sportda, futbolda natija birinchi o'ringa chiqaveradi-da. Yaxshi o'ynaganimizda ba'zida esdan chiqadi. Yomon o'ynab ham natija qilsangiz, bu 3 ochko qoladi. O'sha uchun natijaga ko'proq berib o'ynashimiz kerak. Bu faqat nasab miqyosida emas, hozir zamon futbolida shu narsa ko'p e'tibor qaratilyapti. Chunki ba'zida o'sha chiroyli o'yindan ham kechib, natija uchun ko'p narsa. Shunga e'tibor qilyapmiz. Baribir shunga qaramasdan o'zimiz o'yinimizda o'sha muxlislarga sal yoqadigan o'yinni harakat qilamiz, talab qilamiz. Silva bo'yicha, Silva o'sha bilasizlar, birinchi davrada Jizzax bilan travma oldi 10-chi minutda. O'shanda bir oylik davolanishda biz uni Italiyaga jo'natgan edik. Undan keyin kelib ham yana ham o'sha jarohatini tiklashga vaqt berishimiz kerak bo'ldi. O'sha uchun u jarohatini hozir davolayapti. O'ylaymanki, mana shu tanaffusda qo'shilib qoladi. Anjom bilan bu hisob 3-chi o'yin bo'ldi. Mana 1-chi guruhda chempionatni guruhi bo'lgan, keyin kubokni o'tkazgansizlar. O'sha o'yindan solishtirganda qanaqa farqlarni ko'rdingiz? Taqqos qilasiz. Va shu bilan birga jamoa bilan Anjom bilan kubok finaliga chiqqan. Jamoani realni shaxsan qanday baholaysiz? Birinchi davradagi Andijon hozirgi Andijon bilan katta farqi bor. Bu ruhiy tarafdan ham, jismoniy holatdan ham, ishtiyoqdan ham ko'rdik. Birinchi davradagi jamoaga bugun o'yin Andijonni o'xshatmadim. Bu mening fikrim, to'g'risi. Yigitlarda ozgina o'sha ruhiy pasayish bormi yoki jismoniy holat yaxshimi? Bu men bilmayman, endi trenerlarga bu narsa ayon-u, lekin o'sha birinchi davrada ko'rsatgan agressiv futboli, jismoniy holati yaxshiligi, ishtiyoqi ham juda balandligi oxirgi o'yinlarda ko'rinmayapti. Shunga qaramasdan hozir jamoa yarim finalga yo'l olgan, bu tarixiy natijalardan biri, bu o'sha murabbiylarni, futbolchilarni mehnati. Keyingi o'yinlarda Andijon jamoasiga omad tilab qolamiz. Nasab yoshlarga qanday motivatsion gaplarni ayta olasiz? Ya'ni siz o'tgan safar barcha yoshlarga birdan imkoniyat beramiz degandingiz. Shundan so'ng nasab o'rinbosarlari dastlab qiziqdi, so'ngra o'zbekni ma'lumotga tushundi. Bugun kimga tashlasiz? Qanday o'zida psixologik motivatsion gaplarni ayta olasiz? O'sha gapimiz bu narsa ta'sir qilgani rost. Yigitlar, men ham kuzatdim ikkita o'yinni, o'tgan o'yinlarga nisbatan yaxshiroq o'ynadi. Biz har doim shu narsani ta'kidlaymiz, shu narsaga e'tibor qaratishimiz kerak. Biz murabbiylarga o'sha akademiyadagi yoki o'rinbosardagi o'yinchilar yoki birinchi ligadagi o'yinchilar bizga ishonish kerak. O'zini yaxshi tarafdan ko'rsatsa imkoniyat oladi har doim. Chunki akademiyadagi ba'zi bir o'yinlarni o'zim borib ko'raman, katta yoshdagilarga e'tibor qaratamiz. Xususan o'sha o'rinbosarlar tarkibiga o'yinchilarni o'zimiz maslahatlashgan holda jalb qilamiz. O'sha uchun bu e'tiborimiz hech qachon yo'qolmaydi, bundan keyin ham ularga e'tibor bo'ladi. Chunki ular tushunish kerak, murabbiylar e'tiborida ular imkoniyat beriladi, chunki hozir faqat bizda emas, qayerdadir futbolda agar futbolchi yaxshi o'ynaydigan bo'lsa,
maqsadlari intiladigan bo'lsa, o'sish bo'ladigan bo'lsa, hozir futbolda o'zini ko'rsatish ancha oson. Ancha oson. Chunki jamoalar ko'p, imkoniyat ko'p, o'sha uchun futbolchilarning o'ziga ham ko'p narsa bog'liq. Biz tarafdan albatta imkoniyat beriladi. Ularga motivatsiya ham nima kerak bo'lsa, o'sha yuksalish uchun, futbolchi o'sish uchun biz o'z mahorat tajribamizni ularga singdirib boramiz. O'sha tanaffusda yoshlarni asos sostavini shug'ullantirib, o'z nazorat qo'ygancha shug'ullantirganingiz qanchalik ta'sir qildi keyingi yoshlardan talabalarga? Albatta, o'tgan safar aytib o'tdim, ko'pchiligini biz jalb qildik-da, ularning imkoniyatini chamalab oldik. И bu vaziyatda ham balki shunaqa ishlarni qilishimiz mumkin. Chunki jarohatlarimiz bor, terma jamoaga kimlardir taklif qilinadi. Ularni o'rniga o'rinbosarlardan taklif qilib mashg'ulotlarga qo'shamiz. O'zbekistonga Bobur Sarov bilan harakatlanayotgandi, keyinchalik qizil oldi. Uni o'sha Sarovdan keyin almashtirish rejasi bormi? Yo'q, Sarovgacha Sarovdan keyin, birinchi Sarovdan keyin. Yo'q, rejamizda yo'q edi, chunki lekin bu narsaga bilasizmi, Bobur bo'lganda bu narsa haqida o'ylamaysiz-da? Tajovuz qilasiz. U yo'lda unaqa narsa-da, Boburdan bunaqa narsa kutmaysiz-da. Kimdadir sariq bo'lsa, siz tushundim nima demoqchi bo'lganingizni. O'shani bilasiz, hozir ikkinchisini olib qo'yishi mumkin. Lekin Boburdan bu narsa holat hech kim kutmadi-da bu narsani. Albatta, bu og'ir bo'ldi, bu kutilmagan bo'ldi, lekin shunga qaramasdan rejamizda boshqa edi, lekin o'sha o'zgartirishga majbur bo'ldik. Rejamizda Boburdan olmasdik-da, boshqa o'yinchini olmoqchi edik. O'sha ikki kishi chiqayotgandi-ku. Bobur u rejamizda yo'q edi. Keyin boshqacha o'zgartirishlar qildik. Rahmat. Rahmat, salomat bo'linglar, yaxshi tomoningiz.